Men baxtni ko'rganman. Ko'rganman aniq. O'rdada nogahon kelgan ro'paro. Qish kuni paltoga olgan o'ranib, besas bir hayratda qotganman. Voy bu. Yo'lkalari chetida baland chinorlar qator tizilishgan beharakat, jim. Dong qotgan bekatlar, qorlar, shiyorlar. Ammo baxt ekanin bilmagan hech kim. Baxt juda chiroyli edi, chiroyli, chiroyli, sovuqda yuzin yashnashi, hatto qor poyida g'irchillar edi. Tanini essa ham o'tkir poshnasi, yuzi tegrasida ro'moli tuman, bir uchi kiftiga tashlangan edi. Lollikdan boshqa hol bo'lgan edim man, uni ko'rib bu ish boshlangan edi. Men baxtni ko'rganman, ko'rganman aniq, hatto ko'zlarimiz uchrashgan bir zum. O'rtada bo'lmagan salomu alik, faqat lablariga qo'ngan tabassum. Shu tarz o'tib ketgan yonimdan tashxis, jonim chiqmaslikka u dam yaragan. O'girilib qarasam ortimga irkiz, ishoning, ishonmang, baxt ham qaragan. Shundan buyon menga bu dunyo bir pul, nomard g'alvalari berolmas azor. Yuragim erta kech she'r bilan mashg'ul, baxtni uchratganman, nima g'amim bor. Yonib kirib kelsam yurishim sarbast, fasod davralarga g'iybat tinadi. Axir menga hech kim kelolmaydi bas, baxtga duch kelganim barcha biladi. Mardligim bilishar, do'stu yov ogoh. Nechun yur deb baxtni qistamaganman, baxtni etmaganman ne uchun hamroh. Baxtsiz bo'lishini istamaganman, baxtni etmaganman ne uchun hamroh. Bebaxt bo'lishini istamaganman. Men baxtni ko'rganman, ko'rganman aniq. Qish kuni paltoga olgan o'ranib.